Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz o'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Hayotda siz eng qadrlaydigan narsa sizning qanday inson ekanligingizni ko'rsatadi. Sizga psixologik testlar yoqadimi? Ularning yordami bilan siz o'zingizning va boshqalarning xarakterini bilib olasiz. Ushbu testda sizning xarakteringizning ba'zi xususiyatlarini aniqlash uchun shunchaki ushbu 3 rasmni birini tanlashingiz kerak bo'ladi. Hayotda eng qadrlaydigan narsangizni aks ettiradigan bitta rasmni tanlang va sizning tanlovingiz sizning shaxsingiz haqida nima deyishini bilib oling. Agar siz erkinlikni tanlasangiz, unda siz baxtli odamsiz. Sizda har qanday vaziyatda to'g'ri yo'lni topishga yordam beradigan yaxshi rivojlangan sezgi bor. Siz har doim xohlagan narsani qilishga harakat qilasiz va hech qachon boshqalarning fikriga bog'liq bo'lmaysiz. Qanday yashash kerakligini sizga aytadigan kimlar? O'zingizni chinakam qadrlash, o'zingizni sevish va o'zingizni o'zingiz kabi qabul qilish uchun yetarli ishonchga egasiz. Bu sizga do'stlar ham, dushmanlar ham yordam beradi. Siz juda aqlli va ma'naviy odamsiz. Qilishingiz kerak bo'lgan narsa, bu siz xohlagan va hayotda chindan ham zarur bo'lgan narsa o'rtasida muvozanatni topishdir. Agar siz ushbu ustuvorlikka e'tibor qaratsangiz, yaxshi bo'ladi. Siz o'zingizning shaxsiyatingizni yaxshi ko'rasiz va bu hozirgi kunlarda shubhasiz bebaho boylikdir. Agar siz sevgini tanlasangiz, sevgi sizga kun bo'yi yashash va tajriba orttirishga yordam beradi. Siz tashvishlanmasdan vaqt o'tkazishni va yaqinlaringiz bilan dam olishni yaxshi ko'rasiz. Bu sizning va'dalaringizni bajarmasligingizni va majburiyatlaringizni bajarolmayotganingizni anglatmaydi. Siz chuqur ma'naviy odamsiz va sizga doimiy qayta yoqish kerak. Agar odamlar sizni xudbin odam ekanligingizni ishonishni xohlamasangiz, do'stlaringiz va oilangiz bilan ko'proq vaqt o'tkazish yaxshiroqdir. Axir oddiy va osoyishta narsalar sizni energiya va mehribonlik bilan to'ldiradi. Agar siz oilani tanlasangiz, siz har doim tayyorsiz va yaqinlaringiz sizni g'ururlantirish uchun qo'lingizdan kelganini qilasiz. Siz eng noqulay vaziyatlarda to'g'ri qaror qabul qilishga yordam beradigan kuchli prinsiplarni o'rganib olgansiz. Siz bilib olganlaringizdan xabardor bo'lishga harakat qilmoqdasiz va doimiy ravishda yangi ma'lumotlarni qidirmoqdasiz. Siz oilaga g'amxo'rlik qiladigan va uning oilasi uchun barcha imkoniyatlarni taklif qiladigan oilaviy odamsiz. Siz har doim hammasi to'g'ri ekanligini bilishingiz kerak va ularni bezovta qiladigan har qanday muammoga yordam bering. Sizdagi bunday yaqin aloqani hech narsa buza olmaydi va siz ularga yaqin bo'lishni yoqtirasiz. Ayniqsa hayotingizning eng yaxshi daqiqalarida. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.